Assalomu alaykum aziz do'stlar, birodarlar, aziz obunachilar. Tanganlaringiz sog' bo'lsin, hamisha ishlaringiz o'ngidan kelsin. Bugun 28-aprel 2021 yil. Travel blogimiz Krasnoyarsk shahridan bo'ladi. Ko'ring, tomosha qiling. Do'stimiz Rahim, amakimiz Abdulmajid va qaynimiz Akramlarga kattadan katta rahmat deb qolaman. Va bizni kuzatib borayotgan Krasnoyarsk o'lkasiga kattadan katta salom. Sizlar bilan Qur'onman media kanali admini Zokirjon. Ko'rib turganingiz Krasnoyarsk shahri aeroporti. Juda ham chiroyli ekan. Aeroportdan JDga avtobus yo'q. Faqat avtovokzal qatnaydi ekan. Marhaba, seni turib ko'rib turganingiz avtovokzal. Abi ko'rib turganingiz esa Targ'ov sentri vasitasi. Ko'rib turganingiz plashet quruq daryoning narigi betiga o'tib ketadi. Krasnoyarsk tog'lari qor yotibdi haligacha. Ko'rib turganingiz stadion. Ko'rib turibsiz Yensey daryosi. Yensey daryosining o'zbekcha aytilishi Enni soymi yo Ena soymi? Kommentariyada yozib qoldiringizlarchi. Yensey daryosi Shimoliy Muz okeaniga quyiladi. Aziz obunachilar, sizlardan iltimos kommentariyada yozib qoldiringizlar. Lena daryosi kattami, Yeniseymi, Ob daryosimi, Volga daryosimi? Qiziqarli bo'ladi. Men o'ylayman, Lena daryosi birinchi o'rinda bo'lishi kerak, ikkinchi o'rinda Yensey, uchinchi o'rinda Ob, to'rtinchi o'rinda Volga daryosi bo'lishi kerak. Ko'rib turganingiz Muschang qusog'i Dudinka shahriga esalomat suzib yetib olsin. Yenisey daryosi Krasnoyarskdan. Rahim o'rtamiz ekamiz aylanib yuribmiz. Salom hammaga bizni ko'rib turganlarga, tanishmishlarga, musofir yurtda yurganlarga hammasiga kattadan katta salom. Omadlaringni bersin. Krasnoyarsk shahri juda katta ekan, menga yoqdi. Tog'li joylar, tabiat, manzara. Ko'rib turganingiz dastasi Krasnoyarsk. Yaqinda Krasnoyarsk shahridan Dudinka shahriga passajirli gruzovli reysni qatnashni boshlaydi.
Bolsun çıraylısını karayın. Yenisey Deryası. Krasnoyarsk. Namiye'de ördekçe var iken ördekçe uçuramız hazır. Ördek uçağı da hazır ne? Krasnoyarsk Rişen Vokzalı Derya tamamen görünüşü remontta iken Пешный вокзал. Красноярск, Рижский вокзал. Шахар таманны көрүнүшү. Көрүп турганыңыз Хабаровский номдагы театр, опера и балета. Красноярск шаарында 9 май байрамына катта тайяргарлык. Hamma yoq top toza, bordyurlar kraskalangan, bayroqlar ilingan. Ko'rib turganingiz Krasnoyarsk hokimiyatligi. Ko'rib turganingiz Plosht Lenin. Ko'rib turganingiz Krasnoyarsk temir yo'llari. Xayr, ko'rishguncha Krasnoyarsk.